Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, Slavlanma Rahmonov Rustam, aziz vatandoshlar. Oldindan uzr so'rab qolaman, 2-3 kundan beri video chiqara olmadik, chunki shu remont ishlari bilan bandmiz, hech qachon o'ynamaganim shunchalik qiyin bo'ladi deb. Lekin juda ham ko'p qiyin momentlari bor ekan. Demak, gap bu haqida emas. Hozirgi kunda do'stlar ko'p videolar chiqarishyapti, YouTube kanallarda ko'ryapmiz. Yana chegaradagi odamlar yig'ilib qopti. Bundan bir necha kun oldin bizi şogurtlarımız kaytip gelişti çekereden. Köpçülükte haber bor kunuki iki mahal, üç mahal avukat kılıp, şu ısıgı soğuk avukat çekerede kop gitken odamlarla tarqat çöğütüldü. Lekin Özbekistan taraftan avtobuzla organizavat kılınıp, üç bu videonun fozu ozgine kusogunu koyu biramız. Demek çekeredeki odamlarda kanakangidir kısmını op geçişkenden ki bizi şogurtlar kaytip gelişti. Lekin dostlar, hozir kunda Moskvadan ham bizi Ustrend online maktabimiz o'quvchilari demak yig'ilishib, o'sha yerda ham yordam masalalarini uyushtirib, video qilishuvdi, ko'rsatdik. Xudoga shukr, juda ham ko'p yurtdoshlarimiz yordam berishdi Moskva shahridan. Hozirgi kunda shu do'stlar, kimdir qiynalyapti, kimdadir yaxshi. Hozirgi kunda shu pandemiyada bir-birimizga shu yordam qilib tursak, bu zo'r bo'ladi. Demak, video shu haqida. Hozir do'stlar, Moskvadagi bizi shogirdlar borib, o'zlarini ehsonlarini chegaradagi odamlarga olib borib yetkazib berganini shu video rolik qilib ko'rsatmoqchimiz va aytib qolamanki, men shu Ustrend onlayn maktabining o'quvchilaridan faxrlanaman. Hali maktabimiz o'quvchilari bilan birga o'tirib videolar qilganimiz bor, xudo xolisa tez kunlarda ko'rasizlar. Demak, sizlardan nima bo'pti? Dan like, kommentariya, o'zingizlarning fikrlaringizni yozasizlar. Yana shu narsani aytib o'tmoqchiman. Agar shu videoni batafsil oxirgacha bemalol ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada ham, opisaniyada ham shogirdlarimiz silkasi bo'ladi kanalga. Kirasizlar, o'tasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar va maza qilib videoroliklarni oxirgacha ko'rsanglar bo'ladi. Yaxshilik do'stlar, insondan yaxshilik qoladi. Hammamiz o'tkunchi, hammamiz o'tamiz, ketamiz. Qilgan ishlarimiz, amallarimiz bo'ladi. Kuch birlikda NS video rolikni mazaq tomosha qilinglar do'stlar. Sizlardan faqatgina like, kommentariya, podpiska qo'llab-quvvatlash. To'g'ri, dunyoning qaysi mamlakatiga bo'lmasin, qaysi burchagiga bo'lmasin, bir-biriga yordam qilayotganini, ahil inoqligini ko'rsin, bilsin. Mana shu bolalar hammasi telefon orqali uchrashib kelib, mana shunday dobrovolni deydi-ku o'zi, bizdan nima yordam, nima xizmat deb qilganlar, mana shular qolganlari bizlar bilan ishlayotgan, ya'ni o'zim bilan ishlayotgan bova qo'ldan kelgancha mana shu yig'ib hammasini boshladik. Yaxshilik sari olib bundan keyin sofrda yurgan akokalarimizga o'zimizni yordam qo'llarimizni cho'zib, qo'llab-quvvatlab hammamiz birgalikda yetkaramiz aziz do'stlar. Ilohim yorug'ingiz bilan borib, yorug'ingiz bilan qaytaylik. Barcha musofir yurtga yurgan kim nima ko'ngildan chiqib, nima yordam qilgan bo'lsa, ilohim hammasini Allohim dargohiga qabul qilsin. Yorug'ingiz bilan borib, yorug' qaytaylik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الله أكبر خانك هتك Assalomu alaykum. Mana yetib keldik musulmonlarimiz mana. Mana bizlar shu futbol yo'q vatandoshlarimiz.
Şurada kim? Kimi çok kötü şurada. Hopayım ben. Lan burada kaç su alıp lan bu keker abi. Hayrat diyen ki.
Demiz birodarlar, hammalar uchun kattakon rahmat. Shuncha yordamlarni ko'rsatib, biz musulmonlarni hech qachon ajratmasdan birgalikda yordam berganlaringiz uchun mingdan ming rahmat sizlarga. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Assalomu alaykum hammaga, yurtdoshlar, vatandoshlar, akalar, ukalar. Mana mingdan ming rahmat sizlarga shuncha ehson qilib sizlar. Birlaringga Allohim ming qo'shsin. Hammani umriga umr qo'shsin. Avvalambor hammaga rahmat. Mingdan ming rahmat, lekin iltimos sizlardan ketishimizni ham bir haqiqatni qilinglar. Bizni mana bu yerga inshaalloh yo'limiz ochilib ketsin, mana qo'yib olib ketdilar. Shu qo'ydi qoni yo'limiz ochib bersin inshaalloh. Shuni yetib ko'rsin. Avvalambor bizning niyatimiz O'zbekistonga ketish. Hammaga mingdan ming rahmat lekin. Rahmat! Mana do'stlar, ko'rdinglar, bizni Ustrend onlayn maktabimizning o'quvchilarini qilayotgan savob ishlarini. Bu juda ham katta ishlar. To'g'risini aytsam, faxrlanaman bulardan. Demak, biz safimizga qo'shilinglar. Opisaniyada kommentariyada ssilka bo'ladi, maktabimiz ssilkasi. Kiringlar, o'tinglar. Yana yangiliklar shu maktabimizda bir necha yan darsliklar qo'shiladi. Bu nima deyman, biz bilan birga o'singlar, kuchaylar, rivojlaninglar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, omon qoling.